Assalomu alaykum. Kanalga xush kelibsizlar. Bugun 11 aprel 2026 yil kuni bo'lgan CTF musobaqasida tushgan savollarni yechimlarini ko'rishni boshlaymiz. Davom ettiramiz uzr. Xo'p, undan oldingi yillarda biz agent va to'yga taklifnomani allaqachon bajarib bo'ldik. Routerni ham qachondir bajaramiz, albatta. Onlayn shou bor bizda. Onlayn shou. 300 ballik 300 ball qolgan to'g'rirog'i. 5 × 3 350 450 balli savol bo'lgan. Bizning do'konimizdagi barcha yuzerlar haqidagi ma'lumotlar ularning shaxsiy ma'lumotlarigacha tortib lik bo'lgan, ya'ni tarqalib ketgani aniqlandi. Pentester sifatida siz veb-saytimizni buzib kirishingiz va undagi maxsus flagni topishingiz kerak. Havola va flag format berilgan. Okey, havolani ochib ko'ramiz, o'zi nima bu sayt. Shop search bor ekan. Search products in your local catalog. Internal tools are and admin notes are not shown here. So, masalan, nimadirlar ishlar ekan, короче. So'z yozsak, bizga product chiqarar ekan. Bizda masalan laptop yozsak agar, laptop yozadigan bo'lsak, bizda bitta chiqargan bunaqa laptop. Mana bu viz degan so'zni olsam qanaqa nima chiqarar ekan? Hech narsa chiqmadi. Keyboard olsam nima chiqar ekan endi ko'ramiz. Keyboardda mechanical keyboard with the white black light. Okey. Eng qizig'i bizda databasega so'rov mana bu joyda ketyapti, tushunyapsizlar? Query sifatida ketyapti. task301.php va queryda keyboard ketyapti. Agar biz buni bu yerga biroz son yozadigan bo'lsak, mana bu yerda paydo bo'ladi. Xo'sh, endi eng ko'p uchraydigan, ya'ni ko'pincha uchraydigan zaifliklardan biri bu mana bunaqa yozadigan joyda eng ko'p uchraydigan zaifliklardan biri bu XSS zaifligi. Reflected adashmasam, reflected bo'lsa u vaqtinchalik bo'larmidi? Adashmasam shunaqa. Reflected XSS deylik, o'shanaqa uchraydi yoki SQL injection bo'ladi. SQL injection qachon bo'ladi? U databasega to'g'ridan-to'g'ri so'rov yuborayotgan paytda bo'ladi. Okey, biz o'zimizni shop searchimizni endi databasega to'g'ridan-to'g'ri so'rov yuborib ko'ramiz. Ma'lum bir yuborib ko'rsak, bu yerda berdi o'sha. SQL error beryapti. Call the member function fetch array on bool dot. Ya'ni aniq bilamiz, o'sha bu yerda SQL xatoligi bor. Injection bormi yo'qmi bilmayman, lekin SQL xatoligi bor. Ko'ryapsizlar. Okey, endi biza buni olamiz. Bizda Kali Linux yoki boshqa bir Linux oilasiga, Linuxning boshqa distro yozib olay, esimdan chiqmadi. Linuxning boshqa distrolariga ham yuklash mumkin bo'lgan SQLite, SQLmap uzr. SQLmap dasturi bor. Unda nima qiladi o'zi? Agar sizlarda Windows bo'ladigan bo'lsa, sizlar SQLmapni Python versiyasini yuklab olib, terminalda ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, SQLmap bo'yicha qisqa izoh beraman. -hash. Xo'sh, bunda uni o'sha kiritish mumkin bo'lgan narsalar yozilgan. Table, password, database, hamma narsani ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, SQLmap nima? SQLmap bu zaiflik topib bermaydi. SQL injection qilib bermaydi. Lekin SQL injection mavjud bo'lgan joyda sizga uni exploit qilish uchun sizga yordam beradi. Aynan shu joyda SQL injection kerak bo'ladi. Bunga yetib olish uchun siz allaqachon bilishingiz kerak, bu yerda SQL injection bor. U hech qanaqa bir honeypot emas, aynan bir SQL injection. Demak, uni exploit qilishim kerak desanglar, uni qo'lda qilishingiz mumkin. Agar sizlar flag topayotgan bo'lsangiz, bu qo'lda qilsanglar zo'r ishlaydi. Lekin sizlar masalan kattaroq bir veb-sayt haqida gap ketayotgan bo'lsa, o'sha qo'lda qilsanglar, o'sha katta ma'lumot olish qiyinlashadi. O'shaning uchun SQLmap dasturi ancha foydaliroq bo'ladi. Qanday kattalashadi ekanda? SQLmap dasturi ancha foydasi bo'ladi, chunki u shunchaki bir exploit emas, u barcha bir databaseni dump qilishga kuch yetadigan bir narsa. Keyin SQL injectionda men hozir eng sodda ko'rishni ko'rsataman, lekin aslida veb saytida WAF bo'ladi, ya'ni Web Application Firewall bo'ladi. O'shani aylanib o'tish uchun bizga bir qancha kriteriyalarni kiritishimiz kerak bo'ladi. Masalan, data, postda har xil nimalar yuborish mumkin, undan tashqari narsa yuborish mumkin bo'ladi. Cookie'ni o'zimiz bersak bo'ladi, chunki ba'zida veb saytga kiramiz, login parolimiz bor va login parolimiz bo'lgandan keyin biz SQL injection topdik. Endi biz bu yoqqa kirib u linkni yozadigan bo'lsak, haqiqiy SQL injection bo'lmaydi, chunki mana bu SQLmap akkauntni ichidan turib murojaat qilmayotgan bo'ladi. Shu sababli
unda уже unaqa qanday desam bo'ladi? Sharoit bo'lmaydi ichkaridan turib hujum qilishga. O'shaning uchun kuki kerak bo'ladi. Kuki kiritsa, o'zimizni akkaunt kirgandagi kukimizni kiritamiz va o'sha kuki orqali u akkauntga kirib turib SQL injectionni exploit qiladi. Random agent bor. Bu asosan o'sha web waflani aylanib o'tish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni har doim bitta user agentdan ma'lumot kelaversa, waf uni to'xtatib qo'yishi mumkin. Ba'zida shunaqa bo'ladi. Uni bloklab qo'yishi mumkin. Endi proxy bor. VPN ga o'xshash ishlaydi bu ham. Hop, user proxy connect to target URL. O'zingizlarning proxylarni qo'ysanglar bo'ladi. Yoki Tor-ni ishlatsanglar bo'ladi. Tor qachon har doim ishlayvermaydi. Proxy ishlatsanglar bu o'zingizlarni bilasizlar qanaqa tezlikda ishlashini. Lekin Tor bu har doim zo'r ishlaydigan emas. Ko'pincha qotadi, ba'zida anonimlikni saqlayman desa, lekin baribir ish bermaydigan joyi bo'ladi. Xo'p, buni ishlatib ko'rmaganman. Bundan tashqari risk bor, level bor. Bunda qanday desam bo'ladi? Xuddiki bir veb-saytni stressga tekshirayotgandek bo'lib qolasizlar, chunki bir vaqtni o'zi juda ko'p so'rov yuborasizlar, kamiga uni veb-saytni o'ziga emas, uni database-ga, ya'ni backendga yuborasizlar. O'shaning uchun veb-sayt bu narsani his qiladi. Xo'sh, okey, menimcha qolgani kerak aslida ham, lekin tushuntirib o'tirmadim. Bizda nima bor? Bizda mana bu veb-sayt bor, to'g'rimi? Ko'r qilganda bizda veb-saytdan javob kelyapti. Mana. P1 deganimda menga value 1 ga laptop chiqaryapti. Ya'ni birinchi valueda laptop turgani uchun laptop chiqyapti. Okey. SQL bo'yicha qilmoqchimiz. SQL map -u bu yerga linkimizni joylashtiramiz. Masalan, men S yo'q, farqi yo'q, 1 mi, umuman farqi yo'q. Masalan, 1 deydi, to'g'rimi? Bosamiz bu yerga. Xo'sh, nima bo'ldi bu yerda hozir? Ben nima olmoqchiligimni so'ramadim chunki men boya. DBS yozishim kerak. DBS adashmasam shunaqamidi? Database ni topib berish kerak menga. Xo'p, backend database SQLite ekan. Ya'ni database nomi SQLite. Endi biza boyagi so'rovni yana qaytaramiz. Endi bizda database bor va database ni katta D bilan SQLite bilan beramiz. Undan keyingisi bizga table'lar kerak, to'g'rimi? Tables deb beramiz va u yerda o'sha SQLite ni database ni ichidagi table'larni chiqaradi. Xo'p, SQL injection nimaga biroz xavfli deb aytamiz, chunki tasavvur qiling, sizlar mana bu veb-saytimda masalan PHP-MyAdmin ulangan va o'sha ulangan PHP-MyAdmin ichida boshqa database ham bor. Ya'ni umuman boshqa bir database bor va u ham agar bitta ana shu veb-sayt xavf ostida qolsa, qolgan databaselar ham o'sha xavf ostida qolib ketadi. Bu o'sha bir qancha muammolarga olib keladi, chunki oddiy veb-saytni ko'tarib olsalar, unda zaiflik bor, lekin u veb-saytni ma'lum bir o'ziga yarasha kuchi bor veb-saytni oldida ko'tarsanglar, unda zararligi bir-biriga ta'sir qiladi. Xo'p, biz SQLite database ni oldik va uni ichidagi tables ni biz to'g'ridan-to'g'ri ko'chirib olmoqchimiz. Mana bu joyda endi bizda table'lar chiqdi 3 ta. Product, secret flag va SQLite sequence degan fayllar bor ekan. Product'ni ko'ramiz. Birinchi o'rinda. Bizga birinchi o'rinda table ni o'zini ko'rdik. Endi qanday deymiz shu nomida? Yoki dumpmidi? Shunaqamidi? Adashmasam bunaqa emas edi-da. Table ni ichidagi nimani dump qilish qanday edi? Bitta ko'rib olay. Xo'sh, have to use SQL map in this PHP da. SQL map tutorial bor ekan. O'shanga bitta kirib ko'ramiz. Xo'sh, bizda bu joydan o'tdik, SQL injection qildik. Xo'sh, random agent beryapti. Mana bergan sizlarga. mysite.com va o'shanda random agent beradi. Bu o'sha aytgandek stressni kamaytirish uchun. Xo'sh, keyin bizda database bor, table'larni chiqargan dump data. Xo'p,
dump data qanday qilinardi? Xo'sh. My test table'larni ko'rdik. Menimcha tables primoymi? Unday emas edi shekilli. Yo'q, menimcha unday emas edi. Unday emas edi-da. Qayerdir joyi qolib ketdi. Okey, bu yoki tables chiqarmikin? Nima deb o'ylaysizlar? Ketyapti. Primoy tables qil deyapti menga. Okey, table chiqishini bilaman. Muammo yo'q undan. Xo'p, menga boshqasi kerak ekan. Xo'p, aniqroq yozamiz. Bitta nima bor ekan? Dump tables. Bu yoq chiqarish zo'r bo'ladi agar. Chiqarib bersa. Supervisor. Database topdik. Table topdik. Kolumnlar. Minus dump qilish kerak. Da. Men boshqacha yozdim boya. Xo'sh, bunga beramiz. Primoy dump qilaman men. Qaysi table'ni qilmoqchisan? Menga product table kerak. Va dump qilmoqchiman product table'ni. Xo'p, product table'da bizda bor ekan ID, 5 ta ID bor ekan. Bizda USB, monitor, keyboard, mouse, laptop bor ekan. Ularning description bilan bor. Endi bizga bu narsa kerak emas. Bizga nima kerak? Bizga product emas, mana bu joyda boshqachasini ko'rgandik. Secret flag bor va sequence bor, SQLite. Bizga secret flag kerak, ya'ni bizni CTF'imizni javobi shuncha deb bo'ladi. Bu tepadagi product nimaga ko'rsatdim? Shunchaki SQL mapdan foydalanish bo'yicha tutorial sifatida ko'rsatdim. Secret flagsni bosamiz va dump qilamiz. Xo'sh, tayyor. Qancha vaqt olgani, test bo'lgani, nimalar ishlatilgani haqida gap ketyapti. Xo'p, secret flagni ochdim deyapti. Table'ning ichida va bitta ID bor va bitta flag bor. It is the easy task about SQL injection haqida oddiy task deyapti. Bizda flagimiz bor. O'sha flagni endi veb-saytga yuklab ko'ramiz. Xo'sh. Bizda flag bor. Yeah, you found it. Okay, flagni yuklaymiz. Yuborish. Va online shop bizda yechildi. Xo'p, rahmat. Bugun o'sha SQL injection ham ozgina ko'rdik. SQL mapni va taskni qanday bajarish bo'yicha ozgina bo'lsa ham bilimga ega bo'ldik. Rahmat.